Ojon, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Nima sotyapsiz? Qaynoqqina pirojkilarim. Qanaqasiz? Stalin davridagi pirojki. Yo'q-e? Ha, o'zim ham Stalin davridagi pirojki Mustafa. Ismingiz nima? Ismingiz? Men Rayponman. Raya opa. Ha, Yoshingiz nechida? 91, 92 aytib kelaman hozir 23-martda. Yo'q-e. Maza qilasiz. 23 yosh. 23-martda 92 kirasiz. Xudo xohlasa. Necha yildan beri sotyapsiz? Mishminan, maza qilasiz, zo'r pirojkilarim. Qanchadan beri ishlaysiz bunaqa? Xo'p, necha pul hammasi necha pul bo'ladi? Hammasi olsin. 1 2 3 4 5 6. Hamma sotibsiz-da уже? Aylari. Hammasini soling. Buni ochgin o'g'lim. Keling. Endi ko'zlarim ko'rmaydi ozgina. Mana bu tarafi ekan. Buni o'rab solvering, bo'ldi. Oldik. Qani hisoblab beringchi, matematikangizni tekshiring. Necha pul bo'ldi? Kartoshka 5000 ming yolg'on.